Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlar bilan yana bir bor didorlashib turganimizdan mamnunmiz. Shu didor hammamizga muborak bo'lsin. Biz bilan qoling, zero faqatgina bizning telekanaldagina kelajak insonlari bilan tanishasiz va ularni kashf etasiz. Dasturimizning bugungi mehmoni odatdagidek kelajak insonlari akademiyasining asoschisi, parapsixolog Talia Xalaba. Talia, xush kelibsiz. Hamisha sog' bo'ling. Rahmat. Talia, juda yaxshi bilasiz, meditatsiya usuli azaldan insonni xotirjamlikka chorlaydi. Xitoy, Tibet va Hind tabobatida bu usuldan samarali foydalanishadi. Meditatsiya o'zi nima? Meditatsiya o'zi latin tilidan olingan so'z bo'lib, mulohaza qilish, meditatio. Mulohaza qilishni bildiradi. Meditatsiyaning turlari juda ko'p. Meditatsiyaning asli maqsadi inson fikrini jamlash va ongini tinchlantirishga qaratilgan mashqlardan iborat. Sizning maktabingizda meditatsiya usuli qay darajada o'rgatiladi? Mening maktabimda men ishlatadigan meditatsiya usuli bu fikrni jamlash va tasavvurni kuchaytirishga qaratilgan. Biz fikrni jamlab har xil mashqlar orqali tasavvurni kuchaytirib, o'z ichimizdagi noyob qobiliyatlarimizni kashf etamiz. Meditatsiya orqali biz hayotimizda bizlarga ko'pincha to'siq bo'lib kelgan negativ programmalar, ong bu xuddi bir kompyuterni xotirasiga o'xshagan narsa. Uni ichida juda ham ko'p programmalar bor va negativ programmalar ham bor. Negativ programmalar bu xuddi kompyuterga tushgan virusga o'xshaydi. O'sha negativ programmalarni biz meditatsiyalar orqali pozitivga o'zgartiramiz va shu tariqa inson hayotini ham pozitiv tomonga yo'naltiramiz. Ya'ni yaxshi tomonga. Chunki aslida hayot, inson yo ba'zi bir odamlar o'ylaganchalik yomon emas. To'g'ri. Yaxshi va yomon degan narsaning o'zi yo'q. Bor narsa bizning fikrimiz. Har bir bo'ladigan jarayonga qay tomonlama qarashimiz. Yaxshi tomonlama qarasak, yaxshi. Yomon tomonlama qarasak, o'sha yomon. Ya'ni biz hal qilamiz har bir jarayonda qaysi tomonlama qabul qilishni. Bir xil insonlar negativ o'y-xayollar, negativ programmalardan iborat bo'lishadi. Bunaqa insonlarning hayoti ham negativlardan iborat. Men meditatsiyalar orqali insonning fikrini o'zgartiraman. O'sha negativ o'y-xayol bu insonni qay tomonga olib ketayotganligini, qaysi yo'lga olib ketayotganligini o'sha meditatsiyalarda ko'rsataman. Ongga ko'rsataman, tasavvur orqali. Va o'sha vaqtda ong ko'rgan narsasidan keyin, ko'rgandan keyin u o'zi hal qiladi. Men shuni istaymanmi? Yo'q, men buni istamayman. Chunki biz yo'lning oxirini ko'rmasdan turib, bu yo'l qayoqqa borishini bilmaymiz. To'g'ri. Bu yo'l qayoqqa borishini bilishimiz uchun biz oldin yo'lning oxirini ko'rishimiz kerak. Men ongga tasavvur orqali, meditatsiya orqali ketadigan yo'l o'sha bloklar qayerga olib borishini ko'rsataman. Misol keltira olasizmi? Albatta. Qo'rquvni ichida yashagan odam odamga men o'sha qo'rquvini ko'rsataman. Qanday qilib? Masalan, sizning qo'rquvingiz bormi? Biror bir narsadan qo'rqasizmi? Qo'rqaman. O'sha qo'rquvingizni ayta olasizmi bizga? Nimadan qo'rqasiz? Masalan, mashina haydashdan qo'rqaman, shuning uchun mashina haydamayman. Aha. O'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvdan keyin mashina haydaysiz. Qani? Keling, biz siz bilan o'sha yo'nalishni ko'raylik-da. Mayli. Ko'zingizni yuming. Qanday o'tiring? Farqi yo'q. Mana meditatsiyalarim tasavvurga qaratilgan, shuning uchun o'tirishingiz, qay tarzda o'tirishingiz ahamiyatga ega emas. Ko'zingizni yuming. Chuqur nafas oling, ongni tinchlantirishimiz kerak. E'tiborni yurak urishiga qarating.
Endi o'zingizni moshin rulida ko'ring, tasavvur qiling. Siz moshin haydab ketyapsiz. Shahar ichida tor ko'chalar. Endi asta-sekin gazni bosib, tezlikni oshiryapsiz. Ichingizda nima his qilyapsiz? Mashinani tez haydayapman. Endi biz siz bilan trassaga chiqamiz. Tez yurar trassa. Biz tezlikni yana oshiramiz. Hozir nima his qilyapsiz? Qo'rqdim. Nimadan qo'rqasiz? Avtohalokatga uchrashdan. Nega avtohalokatga uchrayman deb o'ylaysiz? Chunki tezlikni oshiryapman. Chunki tezlikni oshiryapsiz. Tezlikni oshirish sizda avtohalokatga uchrash mumkin degan qo'rquvni uyg'otayapti. Uddalab tez haydab o'tib ketsam bo'ladi. Endi keling, biz siz bilan o'ylab ko'ramiz. Uddalab tez haydab ketishni iloji bormi? Savol beringchi o'zingizga. Bor, agar uddaburon haydovchi bo'lsa. Uddaburon haydovchimisiz? Shunaqa bo'lgim kelyapti. Faraz qiling, uddaburon haydovchisiz. Tasavvur qiling, siz uddaburon haydovchisiz. Mashinani tez haydab ketyapsiz. Nima his qilyapsiz? Xotirjamlik. Mashinani tez haydab ketish sizga yoqmadimi? Judayam. Qo'rquv bormi? Yo'q. Yo'q. Qo'rquv qachon bor edi? Mashina ruliga o'tirmasimdan avval. Mashina ruliga o'tirmasingizdan oldin men avtohalokatga uchrashim mumkin degan qo'rquv bor edi, to'g'rimi? To'g'ri. Rulga o'tirgandan keyin men uddaburon haydovchi bo'lsam, avtohalokatga uchramayman degan fikr keldi, to'g'rimi? To'g'ri. Va bu fikr qo'rquvni olib tashladi, to'g'rimi? To'g'ri. Uddaburon haydovchisiz. Mashinani uddaburonlik bilan haydab ketyapsiz. Ko'rdingizmi? Qo'rquv o'zi yo'q narsa. Haqiqatdan ham. Qo'rquv qachon paydo bo'ladi? Qachonki biz yo'limizning oxirini ko'rmasak. Biz yo'lning oxirini ko'rmaganimizda bizni ongimiz har xil qo'rqinchli narsalarni tasavvurimizga keltiradi. Ya'ni bunaqa bo'lishi mumkin, mana bunaqa bo'lishi mumkin, avtohalokat bo'lishi mumkin, yaxshi bo'lmasligi mumkin degan har xil yaxshi emas fikrlarni, tasavvurlarni ongimizga olib keladi. Shuning orqasidan juda kuchli qo'rquv paydo bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bu degani biz tasavvurni qayerga qaratsak, o'sha tomonga energiya jo'natamiz. Energiya jo'natgan tomonimizda yaratilish paydo bo'ladi. Va yaratilish bizni ichimizdagi o'sha qo'rquvni olib tashlaydi. Tushunyapsizmi? Biz ichimizdan qo'rquvni olib tashlagan zahotimiz bizni ichimizda qo'rquv yo'qoladi. Bu qo'rquv to'planib, qavat bo'lib qatlamlashgan vaqtida juda kuchli ich-ichdan vibratsiya keltiradi inson hayotiga. Ya'ni qo'rqqan odam shu darajada qaltiroq bosib qolishi mumkin. Qo'rqqan odam juda kuchli stressga tushib qolishi mumkin va bu har xil kasalliklarga olib kelishi mumkin. Biz meditatsiya orqali tasavvurni o'zgartiramiz. Tasavvurni o'zgartirgan zahotimiz biz o'sha programmalarni o'zgartiramiz. Ong ostidagi programmalar. Ya'ni qo'rquv ketadi. Qo'rquvni boshqa narsa bilan o'zgartiramiz. Nima bilan masalan? Masalan, sizning holatingizda biz qo'rquvni uddaburonlik bilan o'zgartirdik. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Siz uddaburon haydovchi bo'lsam, demak, siz endi uddaburon haydovchi bo'lishga harakat qilasiz. Chunki qo'rquvingiz o'z yechimini topdi. Ya'ni men uddaburon haydovchi bo'lsam, mashina haydolaman.
Mana shunaqa narsa keldi sizdan. Demak, siz uddaburon haydovchi bo'lishga harakat qilasiz. Ya'ni yaxshi imtihondan o'tasiz. Chunki hozir sizni maqsadingiz uddaburon haydovchi bo'lish. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Bu narsa, bilasizmi, meni ichimda bor edi, uddaburon haydovchi bo'lish. Meni qalbimda, yuragimda bor edi. Ammo o'sha avtohalokatga uchrayman degan tushuncha ham yo'q emas. Edi. Mana endi u tushuncha bo'lmaydi. Chunki qo'lingizda kalit bor. Eshikni ochadigan kalit bor. Ya'ni men uddaburon haydovchi bo'lsam, avtohalokatga uchramayman. Va ongingiz o'sha narsani tushundi. Endi ongingiz uddaburon haydovchi bo'lishga intiladi. Ya'ni sizni uddaburon haydovchi bo'lishingizga yo'naltiradi. Ya'ni siz dars o'tasiz, mashqlardan o'tasiz, imtihonlarni topshirasiz, teoriyani topshirasiz, testni topshirasiz, harakat qilasiz. Sizda harakatga bo'lgan ishtiyoq uyg'onadi. Demak, o'sha ongingizda yechuv bor, qo'rquv bormi? Hozirmi? Ha. Yo'q. Yo'q. Tushundingizmi? Uddaburon haydovchi bo'laman. Va uddaburon haydovchi bo'lishga intilasiz, albatta. Xudo xohlasa. Mana shunaqa mashqlar orqali biz oson va yengil insonlarni negativ programmalardan ozod qilamiz. Juda ko'p mashqlar bor. Va mening eng katta kurslarimdan biri insonning noyob qobiliyatlari kursi. Insonning noyob qobiliyatlari kursimda men insonlarning noyob qobiliyatlarini meditatsiya orqali ochaman. Chunki har bir inson bu juda katta bir olam. Xuddi hozirgi menga o'tkazgan seansdakami? Ha, xuddi shunaqa seanslarga o'xshab, mashqlar orqali insonlarning noyob qobiliyatlarini ochaman. Insonlar telepatik sezish, kinestetik jarayonlarini o'zlarida rivojlantirishadi. Ya'ni ko'rmay ko'ra olish. Ko'rmay ko'ra olish. Bu qanday? Mening o'quvchilarim insonni ko'rmasdan turib, insonni hayotini aytib bera olishadi. Bu fanda, ta'limotda nima deyiladi? Fanda ta'limotda isbotini topmagan parapsixologiya deyiladi. Chunki haqiqatan ham bu paranormal holatlar fanda hali o'z isbotini topmagan. Chunki inson ongi hali oxirigacha o'rganilmagan. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Qisqa reklamadan so'ng Talia Xalabadan eng sirli sirlarni bilib olamiz. Insonning xotirjamligi har narsadan ustun. Xotirjamlik bebaho boylik. Bu mening shaxsiy fikrim. Inson butkul xotirjamlikka erishishi uchun nimalar qilishi kerak? Inson butkul xotirjamlikka erishish uchun avvalambor o'sha xotirjamlikka erishishni istashi kerak. Chunki istak bo'lmasa, harakat bo'lmaydi. Har bir harakatni boshida xohish turadi. Qachonki biz xohlasak, istasak, o'sha narsaga intilamiz. Ya'ni avvalambor o'zini xotirjam bo'lishi uchun u insonda xohish bo'lish kerak. Tushunish kerak. O'sha narsani ongli ravishda tushunish kerak. Ongini tinchlantirishi uni yaxshi natijalarga olib kelishini tushunish kerak. Va bundan keyin albatta meditatsiya qilish kerak. Meditatsiya xotirjamlikka qaratilgan meditatsiyalar turi juda ham ko'p. Lekin eng oson turlaridan biri yurak urushiga e'tiborni qaratib, masalan, ko'zingizni yuming. 3 marotaba chuqur nafas oling, havo va havo chiqaring. 3 marotaba. Yana 1 marotaba. Endi fikringizni jamlab, yurak oblastiga qarating va yurak urishini eshitishga harakat qiling. Yurak urishini eshitishga.
agar eshitolmasangiz, yurak qanday uradi? Eslab ko'ring. Yurak urishini eshitgansiz, sezgansiz, kinolarda ko'rgansiz. Faqatgina eslasangiz bo'ldi. Bizning ongimiz hamma narsani yodda saqlaydi. Siz ongga ko'rsatsangiz, ong sizga ko'rsatadi. Ya'ni, siz o'shani eslashingiz bilan o'sha yurak urishini sezishni boshlaysiz, eshitishni boshlaysiz. Shu holatda 3 minutdan 5 minutgacha turishga harakat qiling. Fikr-xayollar chalg'itishni boshlaydi. Har xil o'y-xayollar kelishni boshlaydi. Shu vaqtda yana bir marotaba chuqur nafas olib, havo chiqarib, e'tiborni yurak urishiga qaratiladi. Shu yerda siz nima qilyapsiz? Fikringizni jamlab, bir narsaga qaratganingizda, o'sha yurak urishiga qaratganingizda xayol to'xtaydi. Shu narsani sezdingizmi? Sezdim. Shu yerda. Endi yana chuqur nafas olasiz-da ko'zingizni ochasiz. Oson va yengil. Lekin mashqlar orqali 3 minut, 5 minut shu holatni saqlab qolishga erisha olasiz. Demak, fikr-xayollarni 3 minutga to'xtatishga erishasiz. Bir kunda 3-5 marotaba qilsa, bu stress holatlari. Mana bu to'xtamay fikrlash holatlari, hattoki bir xillar uxlagan vaqtida ham fikr to'xtamaydi, o'ylashni boshlaydi. Mana shu mashqlar orqali biz ongimizni tinchlantira olamiz. Men uxlaganimda fikrlayman. Mana shu mashqdan keyin juda oson va yengil mashq. Avvalo xohish, istak bilan, xohish bilan shu mashqni qilsangiz, bir kunda 3 marotaba, har kuni 3 minutdan 5 minutgacha bir oy mobaynida qilsangiz, bir oydan keyin sizni ongingiz tinchlanganini kuzatasiz. Dori darmonsiz. Shunda hech qayer og'rimaydimi? Shunda stress holatlardan yengil va oson o'tadigan bo'lasiz. Ya'ni ongingizni tinchlantira oladigan bo'lasiz. Bu nima, ongni tozalashga kiradimi? Bir tomondan ongni tozalashga ham kiradi, lekin stress qayerdan paydo bo'ladi? Kerak emas o'y-u xayollardan. Kerak emas negativ fikrlardan. Qachonki biz o'sha o'y-xayol fikrlarni o'zimiz istagan ravishda to'xtata olsak, demak, biz o'sha stress holatlardan oson va yengil kecha olamiz. To'g'ri. Aziz muxlislar, umid qilamizki, siz o'zingiz uchun kerakli maslahatlarni oldingiz. Unutmang, ushbu ko'rsatuvda biz faqat kelajak insonlarini kashf etamiz. Taliya, maroqli suhbatingiz uchun yana bir bor tashakkur. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Katta rahmat, Madrupa. Hamisha sog' bo'ling. Aziz muxlislar, hamisha bizning telekanalda qoling. Keyingi ko'rsatuvimiz noyob qobiliyatli insonlar haqida. Ko'rishguncha.